Yo bolalar, hammaga salom, sizlar bilan men Trekkin. Bugun videomizda hardcore'da maqsadim 100 kun yashab qolish va элитра olish. Qanunda go. Bolalar, kunni ahvoli. Bolalar, братан imizni ham qo'shganmiz. Zeyroh брат da. Yo bolalar, salom sizlarga, men Zeyrohman. Bolalar, men Struktura Yo, what the hell. Misdan ekan. Yuring. Bolalar, mana настройка dan chiqib oldim. Ay, struktura degan gap eshitildimi? Ha, mana. Qani, братан? E, bu uymi? To'rtinchi, men loot qilay. E, sanda yo'q. E, mana. Qani, qani, qani. Брат, брат, ochmang, ochmang. Och. Hoppa, bismillah. Voy. Oy, oy, oy. Temir oyoq. Temir etik, temir etik. Bola, bularni ham olamiz. Oy, shipirga olish. Mana nimalar bu? Uy. Mana uy, vulkan. Vulkan. Vau, vulkan. Alloh xullas. Shi. Buni yo'qsa nima bo'ladi? Nima bo'ldi? Mislarni qarang, bro. Voy, dala. Oyoq kiymaydi, bitta qarangda. Yaltirayapti. Mana. Yaltirayapti. E, ha, sehr bor ekan oyoq kiyimimda. Snayper himoyasi tur. Nima? Snayper himoyasi tur. Demak, Projectile Protection 4. Bo'ldi, bro. Endi daraxt chopaylik. Daraxt chopaylik, rostdan ham surval qilmadik hali ham. Do, daraxt chopishda boshlaymiz. Yo, what the hell? Bola o'ta sekin chopyapti-yu daraxt. Necha? Shader qo'shib bu. Shader qo'shib olganmisiz, bro? Bolalar, videoni ham boshlab oldim. 2-3 ta modlar esabda buzib, havoda uchib yurgan narsa, короче, 2-3 ta modlar esabda buzayotdi. Hop, hop, hop. Hoppa. What? Fakelda bitta ko'ringda nima bo'lib qolganini. Bitta fakel nima bo'ldi? Ko'mir topdingiz. Yo'q. Bitta fakel. Shader. Zanami? Qarang, bro, menda shader. Shader inventaringizdan qo'shganmisiz? Shader xotirmayaptimi? Bersak sindiryapman. Ha, yodiraversin. Yo'q. Yo'q, sindiravering. Men hozir tosh qazigani tushib ketaman. Bro, men ham tushib ketyapman. Ketdik. Yuring. Vop! A, parkour. Shu. Vrino, Vrino. Chap. Hop. Parkour, su. Bolalar, mana kirgan jonni Mana ham. tosh. Mana tosh. Bro, to'xtang. Qanisiz? Qanisiz? Lekin ko'rinmay. What the hell, zombie? Qarang, mana edim. Bo'ldi, ko'rdim. Mana shu yerdan tosh ko'raymiz. Bro, kirka 59 ta tosh ko'rlar ekan. Serios. Ha. Ha, zo'r ekan. Bolalar, sizlarga ham xuddi shu modlar kerak bo'lsa, Trixus modlarga kirib qo'yasizlar. O'zim jigarimning kanali. Meni ham jigarim. Ha? Zeroh. Ha? Haligi rudalar yaltirab o'zini rangi bo'ladi-yu, ana shu qo'shmabdi. Ha. What the fucking shit, bro? Jin. Bolalar, короче, men haligi toshni ko'rlayapti-yu, ana shunda nima sindirayotgan ko'rinmayapti, qo'tyapti telefon desalar, yo'q, unaqa emas. Haligi o'zi modniki mana shu narsa. Bolalar, hamma mod kerak bo'lsa, Trixus modlarga o'tib qo'yasizlar. 10 ta obunachisi bor xolos. Брат im, lekin zo'r modlar tashlaydilar. 15-xushvaqt deysizlarmi? Animatsiya hayvon o'lishi deysizlarmi? Hamma narsa. Men ham masalan, ana shu mod kanaldan foydalanaman bolalar. Bu modlar ham ana shu kanalda olingan. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Quvonisiz. Ye, to'ppa noto'g'ri. Ya, shundamisiz? Ha, брат. Ya, kon. Kon davomi. Qani, qani. Mana. Chuqur ekan bu. Temir bormi? Ko'mir kerak. E, mana ko'mir. Qani, bro? Bro, bro. Higlik yo'qmi? Bor ekan higlik. Mana qo'shmadingiz. Qo'shdim. Voy. Bro, menga ham bering ko'mir. Bolalar, qaranglar, zo'r mod. Hozir qorong'ulikka tushib olib. O'tirib kovlash kerak lekin mana. I, fakellikka chiqollar bo'ladi. Shi, fakel. Bolalar mana yorityapti qo'llab ushlab ketsa. Menda shaderli факел. Bro, mana buni qarang. Ikkitali bo'lib qoldi. Ashna bo'lib qolibdi-da. A, Smart to'g'risida qo'shmadingizmi? Nima u? Факел ni ikkinchi qo'lga olish. Ha, u o'xshamaydi. Мышка nima bo'ldi? Sama shunaqa nima? Olma tolxonlik yegani? Yo'q, misni qarang. Sal ko'mirda qarang-da, misga baho bering, ko'mir bilan. Qani ko'mir? Ana, qarang, misga qarang. Ey, ko'mirga. Endi misga qarang. Shu. Bolalar, короче, руда larni ko'rlab, videoni boshlaymiz. Короче, bolalar, videoni ham yoqdim. Jicha temir ko'rlab chiqdim kondan. Hop, 43 ta ko'mir, нормальный ko'mir ko'ladik. Zeyroq Craft, брат, muxlayapsiz. Tugaganlarni tiqib oldim. Dechkisiz, a, брат, nima ovozingizga quyog'ish qayanmi? Chiyillama gapiring. Yo'q, mana bu yerda nimadir bormi? Yo'q. Qayoqmi? Yo'q, hech nima yo'q ekan. Ko'zingiz o'laymi o'lsin. Братан. Hop, короче, bolalar, quruqlikka chiqqanda videoni yoqaman. Bolalar, короче, videoni yoqdim. Hop, endi uy qurish uchun daraxt chopib olamiz. Daraxt chopib olgandan keyin videoni yana yoqaman. Bolalar, mana uy qurgan yetarlicha resurs qilib oldik. Endi uy quramiz, нормальный joy topib. Uy qurayotganlarimni yarmi-yarimdan qilib videoga olib turaman. Video to'xtatib turaman. Bolalar, uy mana shuncha darajaga keldi. Yana qurib boshlaymiz videoni. Bolalar, va nihoyat uyimiz mana shu holga keldi. Yana quramiz. Bolalar, короче, biz qishloq topdik va lava ko'li ham bor ekan. Hozir sizlarga speedrun cha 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 va cha cha oya oya va cha cha qurishni o'rgatamiz. Chiqing, hop, bola, qaranglar. Mana maniga bitta blok qo'yasizlar. Keyin suvni quyasizlar. Keyin mana Voy, shayderdiki bu. Keyin mana yerda sindirasizlar, bolalar. Keyin shuni suvda olasizlar. Shuni maniga ikkita blok qochib turing, qochib turing. Maniga uchta bunday qilib, keyin maniga bitta blok qo'yaversalaring, endi shuni suvni quysalaring, suv hech qayerga oqib ketmaydi. Брат, ishlarga chichi bo'lib qoladi. Hop, endi portalni quramiz, bolalar. Lekin buni ehtiyotkorlik bilan qilinglar. Shuni suvga pisirib qo'y. Bro, to'xtang. Ko'rmayapti obunachilar uyni. Mana bo'ldi, endi ko'r. Uyda qanaqa uy biling. Bro, mashina ham qurishni bilmaysiz-a. Nima bo'ldi? Ishtoningizga chichib berdingiz. Nima bo'lar? E, mana maniga kuyish kerak emasmi? Yo'q. Ha, mana bolalar, mana O'zingizga sizni. Mana yapsirgan bo'lmabdi, bolalar. Bo'ldi. Endi mana shu yer sindirib tursam, bolalar. Bro, sharmanda qilasiz hozir. Sharmanda qilmayman. Voy, Bitta lava, oxirgisi. Chilik. Bo'ldi. Vallahi endi Netherga ham boramiz. Hozir men yondirgarka bilan yoqaman portal. Suvingizni o'qating. Bo'ldi. Qani, ishlarmikin? Bo'ldi. Oppali. Ishlat. Bro, Ketdi. qishloqqa warpstone qo'ying. Uf, ko'mir yo'q-da, bro. Menda bor. Yuring. Qanisiz? Mana portalning orqasida. Valla, короче, Netherdan narsalar olib kelib videoni boshlaymiz. Bro, Bolalar, короче, juda ham ko'p mehnat qildik. 40 bitta изумруд, yana ko'pgina narsalar qilib videoni boshlaymiz. Bolalar, короче, videoni ham boshladim. Bolalar, konga tushdim. 5 ta olmos topdik. Bitta kundan сразу to'xtatmasdan chiqaveradi. Bolalar, mana olmos, olmos, olmos chiqaveradi. Bolalar, короче, tepaga chiqib videoni boshlayman. Bolalar, короче, videoni ham boshlab oldim. Bolalar, bolalar, hop, 5 ta olmos, 18 ta temir topib chiqdik. 6 ta ametist narsasini ham topdik. Bolalar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. Hozir o'zimizga olmos кирка yasaymiz. Va full броня bo'lib, Netherga borish vaqti keldi. Bro, Ha, keling. Nimaga? Oltin beraman. Menda ham bor-ku. Savdo qilamiz, qanisiz? Ha. Sanduqingizga solib qo'yib. Oltinni eriting, a? Bro. Okey, let's go. O, chiroyli bo'ldi. Vey, nima qildingiz? Men qo'yganim yaxshiroq edi-yu. Yanada kattalashtirdingizmi? Ha. Chiroylimi? Yo'q. Chiroyli ekan. No. Bolalar, endi Netherite kovlagani boramiz. Maqsadim esa элитра topish. Ye. Bir yetti nimasi sizi. Короче, bolalar, hamma narsani yirtib, Netherga borib videoni boshlayman. Bolalar, короче, mana Netherga ketyapmiz. Full броня bo'lib oldik. Va endi Netherda video qilib ko'rsatib beraman. Videoni rosa to'xtatib qo'yaveryapman narsa topganlarimni. Shuning uchun Netherda ko'rsatib beraman. Bro, ehtiyot bo'ling, yiqilib tushmang. Yiqilib tushmang. Shu, Foydasiz. Bro, Bunisiz. Bro, Tushmang, ha? Ellama. Va, Mo cho'chqalar o'zidan o'ziga burmaydimi? Uradi. Qarab turing. Bro, bro, bro. Hı? Voy, mana bu shuydirdi, bro, ko'rsangiz edi. Ketdik, kvarts kovlaymiz. Ammo level ko'taramiz. Ismi ketdi. Kirkaysa. Kvarts kovlaylik. Hozir. Nether daraxtidan olib oldim jiddiy. Qonasiz, bro? Kvarts kovlayapman, брат. Oy, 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 darajam 20 qo'yardi-yu kvartslar. O'ta ham ko'p daraja qilib olibdi. Qayda suvi? Hoppa, hoppa. Брат, uni qidiraylik. Qizilqal'a. Keyin Qaydasiz? uyga borgandan keyin qishloqdan uni bunaqa qilamiz. Qaydasiz, meni mana cho'chqa urmoqchi. Qattasiz. Voy, men uzoqqa ketib qolur. Voy, to'rdan jonimni olyapti. Kevaring. Qoching. Tepaga qoching, tepaga, tepaga. Bulardan yashirinish Men yo'q. ketdim uyga, siz bilan nima o'ynayim kelmayapti. Kelmaysiz bitta joyga, брат. Uyga keting. Bular yirtib. Oldimda bo'lib turib yordam bermayapsiz, брат. Yangi portal topaylik. Videoni boshla. Короче, bolalar, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, sizlar bilan men tirik kim bo'ldim, videomiz tugadi.